Erkakni roli katta. Man o'shuning uchun aytyapman, erkak uyni ushlab turadigan ham, oilani oila erkak. Erkak tushuntirishi kerak, o'g'il tushuntirishi kerak onaga. Bu yoqda, ha, endi onam ko'ngli uchun aytdimda, sani yaxshi ko'raman-ku. O'g'il hurmat qilib tursa, ayolini qadrlab tursa, ona ham bunday qaraydi. Ering suydi, eling suydi deb bekor aytishmaydi. To'ppa to'g'ri. Keyin yana bitta narsa bor. Kelinni копейка ilishmayaptimi uyda, o'sha o'g'ilni ham bir tiyinlik qadri yo'q o'sha uyda. O'g'ilni gapi ham nol, qadri ham nol. Uni birday bunday ko'rishadi, bir "San nimani bilarding, o'chir ovozingni", shunaqa narsa. Hurmati yo'q u uyda. O'g'ilni qandaydir, "Voy, o'g'lim, voy, o'g'lim keldi, voy, o'g'il". O'g'il bunday zo'r bo'lib, bunday bir erkakligini ko'rsatib qo'yib, bir onaga ham o'g'il bo'lib o'rni bo'ladi, gapi gap bo'ladi. Ana shu joyda kelinni ham hurmati bo'ladi.